Assalomu alaykum, kanalimizning qadrli muxlislari. Qoningiz kamayib ketsa, bugungi kunda qon kamayishi deyarli har bir insonda kuzatilishi mumkin. Bunday paytda quyidagi tavsiyalar sizga yordam beradi. Har kuni ismaloqdan 100 grammdan qaynatib 3 mahal ichilsa, tanani quvvatli qiladi, immunitetni oshiradi va qonni ko'paytiradi. Bu muolaja 15 kun davomida amalga oshiriladi. Bodom teng miqdorda shakar qo'shib tuyiladi. Undan 3 mahal 100 grammdan yeb turiladi. Muolaja davomiyligi 10 kun. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariy qoldiring. Salomat bo'ling.